Assalomu alaykum qadrlilarim. Bugungi video murojaatimiz deymizmi? Aniqroq qilib aytadiganda Lux kopiyada hozir hamma joy Lux kopiya bosib ketdi. Lux kopiya bilan oddiyini farqlashlarini so'rab qolamiz. Bitta ikkita shimlarimizni Lux kopiya masalan 180 ming so'm, 170 ming olib narxi desa, xuddi shu narsa bozorda 100 ming so'm turibdi deydi. Qarang. Mana bu ham Armani. Mana bu ham Armani. Uni farqini kelib materiallar keyin kiyganda qolipidan juda yaxshi bilsa bo'ladi. Lux kopiya shimlarimizni har tomoni, pasatkani tushishlari, har bir detali, ichi sifat tikilishlari, eng muhimi materialida yer bilan osmoncha farqi bor. Jiguliga 18 ta fara qo'ygani bilan hech qachon Mercedes-Benz bo'la olmaydi. Shuning uchun shuni bilib olinglar. Lux kopiya degani originalga eng yaqin degani. Originalga yaqin. Sort bo'ladi mana. Oliy nav, birinchi nav, ikkinchi nav, uchinchi nav degan unni yeydigan unimizda sorti bor. O'shanga o'xshab shimni ham o'ziga yarasha sorti bor. Oliy nav, birinchi nav, ikkinchi nav degan sorti bor. Shuning uchun mana bu Lux kopiya degani oliy navga yaqin degani. Demak, oliy nav birinchi nav bo'ladigan bo'lsa, eng zo'ri. Bu birinchi nav oliyga birga bir yaqin degani. Endi mana bunisi bu 3-chi, 4-chi nav shim. Lekin qo'yib qo'ysangiz bir-biriga juda ham o'xshaydi. Shundan farqiga boyadi shu kontentni chiqardim. Agar videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like, podpiska esdan chiqmasin. Yana ham to'liq tanishmoqchi 383-do'kon eski gipermarket sizlarni Komiljon kutib qoladi. Kelsanglar, o'sha narsani ko'rsatib, yana shu gapimni qaytarib sizga isbotlab beraman. Alloh bozoringizni bersin. Sog' bo'linglar.